Endi funksiya mavzusu bilan tanishamiz. Dastlab funksiyani funksiyaga ta'rif beramiz. X sonli to'plamning, x demak birorta sonli to'plam. Sonli to'plamlarga misollar keltirishimiz mumkin. Masalan, x teng 3 dan 5 gacha sonli to'plam, ya'ni sonlardan tuzilgan to'plam. Yoki bo'lmasam x teng 1, 7, 9. 1, 7, 9 sonlardan tuzilgan, ya'ni sonlardan tuzilgan to'plam, sonli to'plam. X sonli to'plamning har bir x elementiga biror f qoidaga ko'ra aniq bir y soni mos qo'yilgan bo'lsin. Bu holda aniqlanish sohasi x bo'lgan y teng fx funksiya berilgan deyiladi. Va bu yerda tarixda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan muhim nuqtalari bor. Bu yerda demak, x sonli to'plam berilgan. X sonli to'plamning har bir x elementiga biror f qoidaga ko'ra aniq bir y son mos qo'yilgan bo'lsin. Demak, aniq bir y son mos qo'yilgan bo'lsin. U holda aniqlanish sohasi x bo'lgan y teng fx funksiya berilgan deyiladi. Bu yerda x funksiyaning argumenti deyiladi. Yoki erkinlik o'zgaruvchi ham deb yuritiladi. Y o'zgaruvchi bu funksiya deyiladi. Yoki erksiz o'zgaruvchi ham deyiladi. Chunki bu x ga bog'liq ravishda o'zgaradi. X erkinlik o'zgaruvchi, y erksiz o'zgaruvchi. X argument, y funksiya deb yuritiladi. Xo'p, buni ta'rifni tushunishimiz uchun kelinglar misollar ko'ramiz. Mana birinchi misol. X to'plam 1, 2, 4 elementlardan tuzilgan. Demak, sonli to'plam 3 ta elementdan tuzilgan. F qoidaga ko'ra bir ga 4 soni mos qo'yilyapti, 2 ga 7 soni mos qo'yilyapti, 4 ga 6 soni mos qo'yilyapti. Va bu funksiya bo'ladimi? Funksiya bo'ladi. Chunki mana tarixni tekshiramiz. Har bir x elementiga mana 1 ga mos qo'yilyapti. Bu yerda moslikni masalan strelka bilan belgilaydigan bo'lsak, strelka o'tkizsak, moslik qo'yilganini bildirish uchun. Demak, har bir elementdan strelka chiqqan bo'lish kerak ekan. Birdan strelka chiqyapti 4 ga, 2 dan 7 ga, 4 dan 6 ga. Demak, bu funksiya bo'ladi. Har bir elementga aniq bitta son mos qo'yilyapti. 2 ga ham aniq bitta son, 4 ga ham aniq bitta son. 2 ta son emas, 3 ta son emas yoki 0 ta son emas, ya'ni mos qo'yilmayotgani yo'q. Demak, aniq bitta son mos qo'yilyapti. Demak, bu funksiya bo'ladi. Xo'p, aniqlanish sohasi nimadan iborat? Aniqlanish sohasi x. Aniqlanish sohasi bu yerda 1, 2, 4 sonlardan tuzilgan. Mana bu funksiyaning aniqlanish sohasi bo'ladi. Ikkinchi misolni ko'ramiz. Mana bu yerda f qoidaga ko'ra 1 soniga 2 mos qo'yilyapti, 3 ga 1 mos qo'yilyapti, 7 ga 6 mos qo'yilyapti, 5 ga hech narsa mos qo'yilgani yo'q, hech qanday son mos qo'yilgani yo'q. Funksiya bo'ladimi? Bo'lmaydi. Birinchisida demak funksiya bo'ladi deb aytdik, bu funksiya bo'ladi. Ikkinchisi funksiya bo'lmaydi. Nima uchun funksiya bo'lmaydi? Chunki mana bu yerda e'tibor berishimiz kerak. Har bir x soniga biror f qoidaga ko'ra aniq bir son mos qo'yilgan bo'lsin. 5 ga mos qo'yilgani yo'q. Demak, bu funksiya bo'la olmaydi. Mana 5 soniga hech qanday son mos qo'yilmayapti. Demak, bu funksiya emas. Ikkinchi rasmdagi mana bu qoida bo'yicha mos qo'yilgan funksiya bo'lmaydi. Xo'p, uchinchi misol. Uchinchi misolda mana yana x to'plam berilgan, elementlari 1, 2, 7 sonlardan iborat. Mana f qoidaga ko'ra 1 soniga 3 son mos qo'yilyapti, 2 ga ham 3 son mos qo'yilyapti, 7 ga 5 son mos qo'yilyapti. Funksiya bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yana tarifga e'tibor beramiz. Har bir x elementiga, har bir x elementdan strelka chiqyaptimi? Chiqyapti. Mana 1 dan chiqyapti, 2 dan ham chiqyapti, 7 dan ham. Demak, har bir songa son mos qo'yilyapti. Endi ikkinchi shart. Aniq bir son, aniq bir y son mos qo'yilgan bo'lishi kerak. Birga nechta son mos qo'yilyapti? Bitta son. Aniq bir son. 2 ga ham nechta son? Bitta son. 7 ga chi? Bitta son mos qo'yilyapti. Demak, bu rasmda berilgan f qoida funksiya bo'ladi. Xo'p, aniqlanish sohasi nimadan iborat? Aniqlanish sohasi 1, 2, 7 sonlardan tuzilgan.
Demek x teng 1, 2, 7. Bana bu toplam buladı. Bu funksiyonun anıqlayan sohası buladı. Yani 4. diagrammanı, 4. rasımını karaylık. 4. rasımda yani x toplam verilgen, f koyda verilgen. X toplamı elementleri 1, 2, 3. Bir sonraki 4 ve 6 sonları mas koyuldu yaptı. 2'ye 8 mas koyuldu yaptı. Bana f koyda göre 3'ye 7 sonu mas koyuldu yaptı. Funksiye buladı mı, bulmaydı mı? Bana, şimdi bana bir de yana okuyumuz. X sonlu toplam ne? Bana x sonlu toplam her bir x elementiga biror f qoidaga ko'ra, mana har bir x elementiga mos qo'yilyapti. Biror qoidaga ko'ra f qoida berilgan. Aniq bir y son mos qo'yilgan bo'lsa, aniq bir mas, mana bir soniga 2 ta son, aniq 2 ta son mos qo'yilyapti. Demak bu funksiya bo'la olmaydi. Demak, 4-chi rasmda berilgan mana bu f qoida funksiya bo'la olmaydi. Chunki bir soniga 2 ta son mos qo'yilyapti. Tarifga ko'ra, bu yerda aniq bir y son mos qo'yilgan bo'lsin, deyilyapti. Lekin bu yerda 2 ta son mos qo'yilyapti. Demak, bu funksiya bo'la olmaydi. Shunday qilib, birinchi rasmda berilgan mana bu f qoida funksiya bo'ladi. Ikkinchi rasmdagi va uchinchi rasmdagi f qoida funksiya bo'ladi. Bunisi bo'la olmaydi, mana bu bo'la olmaydi. Demak, 2 va 4dagi rasmlarda berilgan mana bu qoidalar f qoida funksiya bo'la olmaydi. Yana boshqa misol ko'ramiz. Mana 5-chi misol. Y ni x ga bog'liqligini mana bu tenglik orqali berilgan. Mana x aniqlanish sohasi ko'rsatilgan. Demak, funksiya berilgan bo'lsa, uni aniqlanish sohasi ko'rsatilishi kerak. U funksiyaning o'zi doim aniqlanish sohasi bilan birga keladi. Xo'p, mana bu qoida mana bu formula bilan berilgan. X to'plamdan olingan har bir x ning qiymatiga bitta y mos keladimi? Şunu aytamiz, hozir aytib o'tamiz. Ya'ni boshqacha qilib aytganda funksiya bo'ladimi? X ning o'rniga mana bu to'plamdan olib beriga qo'ysak, aniq va kvadratga ko'taradigan bo'lsak, aniq bitta son hosil bo'ladi. Har qanday sonning kvadrati bitta son bo'ladi. Shu sababli bu funksiya bo'ladi. Demak, har bitta songa kvadrati bitta bu yerda bitta son mos keladi. Xo'p, endi mana bu formula bilan berilgan mana teng y ni x ga bog'liqligini ko'raylik. Bu yerda x katta yoki teng 0. Demak, mana bu ko'rinishda yozishimiz ham mumkin yoki aniqlanish sohasini mana bu ko'rinishda yozishimiz ham mumkin. Noldan plus cheksizlikkacha mana bu ko'rinishda yozishimiz ham mumkin. Ikkalasi bir xil. Xo'p, bu yerdachi x ning har bir qiymatiga bitta y mos keladimi? Yani bitta y mos keladi. Chunki har bitta musbat sonni olib berga qo'ysak, ildiz chiqarsak bitta son chiqadi. Ana shu son y ning qiymati bo'ladi. Demak, bu ham funksiya bo'ladi. Endi 7-chi mana misolga o'taylik. Bu yerda y ning x ga bog'liqligi mana bu tenglama bilan berilgan. Bunda x katta yoki teng 0 dan. X ning shu to'plamdan olingan har bir qiymatiga y ning aniq bir qiymati mos keladimi? Tekshiramiz. Tekshiradigan bo'lsak, bu yerda aniq bir qiymati mos kelmaydi. Mana masalan x teng mana bu tenglikda. Birta x ning o'rniga musbat son qo'yaylik. Masalan 4. Bu holda y kvadrat teng 4 tenglamani hosil qilamiz. Bundan y teng minus 2 va y teng 2. Mana bu yerda 2 ta mana bu tenglamani ildizlarini hosil qilamiz. Demak, x ning mana bu qiymatiga y ning 2 ta qiymati mos keldi. Shuni o'zi bizga yetarli. Bu funksiyani mana bu shartini qanoatlantirmayapti. Demak, x ni 4 ga teng bo'lgan qiymatiga y ning aniq bir qiymati emas, 2 ta qiymati bu yerda mos kelyapti. Demak, bu tenglik bilan ifodalangan y ning x ga bog'liqligi bu funksiya emas. Xo'p, endi 8-chi misolga o'taylik. Yani modul y teng x. Bunda x katta yoki teng 0. Bu yerda x ning har bir qiymatiga y ning bitta qiymati mos keladimi? Bu yerda ham x ning o'rniga birta qiymat qo'yaylik. Masalan, x ning o'rniga bir qiymat qo'yib ko'raylik. Bu holda modul y teng bir tenglamani hosil qilamiz. Bu tenglamani ikkita son qanoatlantiradi. Minus 1 va y 2 teng 1 sonlari mos keladi.
Demek x nin mana bu qiymatiga y nin ikkita qiymati mos kelyapti. Umuman x nin ixtiyoriy musbat qiymatiga y nin ikkita qiymati mos keladi. Va demak shu sababli mana bu yerda ikkita qiymati mos kelganligi sababli bu tengning bilan ifodalangan y nin x ga bog'liqligi funksiya bo'la olmaydi.